Hayot har doim shaxmat donachalaridek oq va qora ranglardan iborat. Ularni aql zakovat bilan bosib o'tish, yuksak marraga erishish bu faqatgina o'zingizga bog'liq. Toshkent tumani hokimi Odilxon Boqiyevich aytganlaridek, har bir inson har kuni hayotdan zavqlanib yashashi, motivatsiya olishi va oldinga qo'ygan maqsadlarga erishishi zarur. Va bu yo'lda to'siq bo'lgan barcha to'siqlarni yengib o'tish zarur. Biz ham bugun sizga mana shunday motivatsiyani taqdim etish maqsadida hamkasbim Azizbek Xalilov va men Kamola Ahmedova hafta ichida informatsion dasturining navbatdagi sonini taqdim etamiz. Assalomu alaykum. Yana bir yangi haftani ortda qoldirgan holda sizlar bilan hafta ichida informatsion dastur orqali yana efirdamiz. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda inson qadri uchun shior ostida bugungi kunda aholi manfaatlari hamda iqtisodiy sohalarda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda Toshkent tumanida 15 nafar birinchi guruh nogironligi bo'lgan fuqarolarimizga O'zbekiston Respublikasi tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi tomonidan mutuvlar, maxsus aravachalar taqdim qilindi. Barchamizning hayotimizga beg'uborlik, bolalik baxsh etuvchi jajji insonlar bular bizning farzandlarimizdir. Ularning doimo ko'tarinki kayfiyatda yurishlari bu nafaqat biz ota-onalarni, balki erta tongdan kutib olayotgan bog'cha opalarning ham kayfiyatiga bog'liq. Shu borada Toshkent tumanidagi 12-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti har kuni bolajonlarimizni o'zgacha tarzda kutib olmoqdalar. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tashabbusi bilan yoshlar hamda ayollar daftari mahallalarda joriy etildi. Ayni damda Toshkent tumani Yoshlar ishlari agentligi bo'limi tomonidan bugungi kunda oliy ta'lim muassasasida ta'lim olayotgan yoshlarimizning 20 nafariga 50% miqdorida to'lov kontrakt pullari to'lanadi. 9 fevral bu sanani barchamiz xotiramizda yaxshi saqlaymiz. Sababiki bu sanada butun jahonga mashhur bo'lgan so'z mulkining Sultoni Mir Alisher Navoiy tavallud topgan kun. Shu munosabat bilan 9 fevral kuni Toshkent tumanining Madaniyat saroyida Alisher Navoiy tavalludining 581 yilligiga bag'ishlab katta tadbir tantanasi bo'lib o'tdi. Tadbirda Toshkent tumani madaniyat bo'limi xodimlari tomonidan tayyorlangan chiqishlar hamda xalq ta'lim bo'limiga qarashli 12-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi dramaturgiyadagi o'quvchilari tomonidan tayyorlangan sahnaviy ko'rinishlar hamda madaniyat bo'limi xodimlari tomonidan tayyorlangan konsert dasturi namoyish etildi. Inson qadri uchun shiori ostida amaliy ishlar davom etmoqda. Ayni damda Toshkent tumani Qariq mahalla fuqarolar yig'iniga aholini ichimlik suv bilan ta'minlash jarayonlari ketmoqda. Osiyo taraqqiyot banki mablag'lari evaziga amalga oshirilayotgan loyiha doirasida Toshkent tumani aholisi toza ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent tumani sudi tomonidan tuman davlat soliq inspeksiyasi Davlat soliq inspeksiyasi binosida tuman sudining raisi Mirali Mirrahimov raisligida sayyor sud bo'lib o'tdi. Toshkent tumani 3-sektor hududidagi Qirariq mahallasi binosida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Toshkent viloyatidagi xalq qabulxonasi mudiri Abduhalim Xolmahmatov boshchiligida sayyor qabul o'tkazildi. Sayyor qabul jarayonida Toshkent tumani hokim o'rinbosarlari hamda mahallalardagi hokim yordamchilari, mas'ul tashkilotlar ishtirok etdi. Sayyor qabul jarayonida 60 nafar fuqaroimiz muammolari tinglanib, 20 nafar fuqarolarimizning muammolari mana shu yerning o'zida hal qilindi. Kitob doimo inson aqlini charxlab kelgan, ma'naviy, diniy, dunyo ilmlaridan saboq bergan. Shu an'analarni davom ettirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yilning 19 yanvardagi mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan Toshkent tumanining 68 mahalla yetakchilari bilan markaziy kutubxona o'rtasida 1 yillik shartnomalar tuzildi va barcha mahallalarda ko'chma kutubxonalar tashkil etildi. Bu kutubxonalarni tashkil etishdan maqsad mahallalardagi uyushmagan yoshlar o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilishdir. Toshkent tumani hokimi Odilxon Rustamov tomonidan tuman aholisiga murojaat yo'llandi. Unda milliy qadriyatlarimizga aylanib kelayotgan, ota-bobolarimizdan meros bo'lib kelgan farzandlarimiz uchun mevali daraxtlar ekish, yashil tabiatni barpo qilish
va tabiatga nisbatan hurmat bilan qarash masalalari ilgari surildi. Hamda fuqarolardan yashil makon aksiyasida faol qatnashish so'raldi. Toshkent tumanidagi 26-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida Bobur Akilxanov Texnologiya akademiyasi va Buxoro maktabi vakillari ishtirokida yoshlar o'rtasida suhbat bo'lib o'tdi. Mana shu suhbat jarayonida IT maktab ochilishi ham e'lon qilindi. Bu haftani inson qadri uchun hafta deb tan olishmagan bo'lamiz, sababiki hech kim mehr va e'tibordan chetda qolmaydi shiori ostida Toshkent tumani tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish bo'limi tomonidan ham tuman nogironlar jamiyati bilan birgalikda tuman hududida istiqomat qiluvchi 51 nafar yakka va yolg'iz qariyalar, 350 nafar afg'on urush qatnashchilari va boshqa nogironligi bor fuqarolarga bepul dori-darmonlar tarqatildi. Dasturimiz avvalida ta'kidlab o'tganimizdek, hayot oq va qora shaxmat donalaridan iborat. Uni qay birini tanlash va qaysi marraga qaysi yo'l bilan borish bu faqatgina o'zingizga bog'liq. Biz esa sizga ezgulik tarafdori bo'ling deya, faqat insonlarga har kuni yaxshilik qiling deymiz va bugungi hafta ichida informatsion dasturimizni yakunlaymiz. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Kelayotgan hafta barchangizga omadli va barokatli kechsin deb qolamiz. Omon bo'linglar.